Assalomu alaykum do'stlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Mana sizlar bilan Brawl Stars o'ynaymiz. HM kanali. Mana 90 12. Xo'p, mana o'ynayapman. Akalar, tug'ilgan kunimgacha 2 mingta bo'lishim kerak. Tug'ilgan kunimga hech nima sovg'a qilmanglar. Layk bosinglar bo'ldi, o'sha menga sovg'a bo'ladi akalar. Laykka ayamanglar, obuna bosib tashlanglar. Kommentga obuna bo'linglar. Kommentga bosdim deb yozib qo'yinglar. Bumchikalarni ayamanglar. Bumchikalar tashlab tashlanglar. Давай, layk umuman ayamanglar. Mana o'ynayapman. 3 ta odam qoldi. 3 ta don odam. Tezroq 2 mingta bo'lamiz. Xudo xohlasa. Sizlar layk bossanglar bo'ldi. Mana o'ldirdi. O'ldirdi. O'ldirsam layk bosinglar. O'ldirsam layk bosinglar. Hozir mana bitta odamni o'ldirsam layk bosinglar. Давай. Bosinglar. Mana shuni o'ldirsam layk bosinglar. O'ldirdim mana. Layk bosinglar. Agar ham yana hammasini o'ldirsam layk bosinglar. Bombichkalarni ayamanglar, obuna bo'linglar. Kommentga yozdim deb tashlab tashlanglar. Tug'ilgan kunimgacha 2 mingta bo'lishimiz kerak. Mana shuni o'ldirsam layk. Yes, like. Akalar, tezroq 2 mingta bo'laylik. 93 ta layk hozir. Mana shuni o'ldirsam layk ketdi. O'ldirdim, layk. Layk. Hammasi mana shuni o'ldirdim. Layk bosinglar, akalar, yutdik. Xudo xohlasa yutamiz. Yes. Voy, mana shu bo'ldi. Mana shu qoldi. Yutamiz hozir. Odam tugamayapti akalar. O'lib qolaman hozir manimcha. Yo'q, o'lmay. Yes, layk bosinglar akalar, tug'ilgan kunimgacha 2 mingta bo'lishim kerak. Omad. Layk. Mana 10 ta kubik. Hammasini 14 ta kubik.